Çimayev'nin Nabatagi cengi boyunca bazı tafsilotlar malum buldu. Hamza Çimayev'nin murabbiye Alan Nascimento, şogirdining Paulo Costa bilen ceng kılışkı tayyor ekanını aytdı. Agar UFC hohlasa, biz bunu UFC 283 turniri damalga oşurolamız. UFC bu katta rakamlarını, natijalarını, sotu uçumlarını hohlaydigan kampanya. Şunda ekan UFC bu ceng nastası oladı, dedi Nascimento. Malumot üçün UFC 283 turniri 21 yanvar günü Brazilya'da bolup otadı. Roligimizning asosiy mavzusi Hamza Chimayev va Colby Covington o'rtasidagi jang. Ushbu rolikni qisqacha drama deb atasak ham bo'ladi. Videoni diqqat bilan kuzating, barchasidan qiziqroq bo'ladi degan umiddaman. Ushbu rolik uchun videoga like bosib qo'ygan bo'lsangiz, biz boshladik. 22 oktyabr kuni Habibning do'sti Islam Makhachev Charles Oliveira'ga qarshi chempionlik uchun jang qiladi. Islam Makhachev 1.5 koeffitsient bilan favorit qayd etadi. Charles Oliveira esa katta koeffitsient bilan 2.7 qayd etmoqda. Ushbu janglardan qo'shimcha daromad ishlab topishni xohlaganlarga kommentariyadagi VanXBet sayt silkasini eslatib o'tmoqchiman. Saytga kirib ro'yxatdan o'ting va o'z jangchingiz g'alabasidan yaxshigina pul ishlab toping. Promokod tahlil MMA. Chechenlar vatanparvari AQSh vatanparvariga qarshi bizni UFC tarixidagi eng siyosiy jang kutmoqda. Hamza Chimayev yorqin gapiradi, lekin Colby Covington yuqori o'rinlarda turadigan ajoyib suhbatdosh. Shov-shov ko'tarishdan charchamaydigan Hamza Chimayev o'ziga raqib tanlagan ko'rinadi. Chechenistonlik ijtimoiy tarmoqlar orqali amerikalik Colby Covingtonga vizov tashlandi. Demak, Chimayev nafaqat yarim o'rta vazn toifasida qolish, balki yanada ko'proq e'tiborni o'ziga qaratishga tayyor. Uning Covington bilan to'qnashuvi siyosiy taraflama ham aql bovar qilmas darajada qiziqish uyg'otadi. Eslatib o'tamiz, Hamzat yaqinda AQShda ko'pchilikning g'azabiga duchor bo'lgan edi. Kevin Holland ustidan g'alabani osonlik bilan qo'lga kiritganidan so'ng, muvaffaqiyatsiz vazn o'lchash marosimida qizishib ketib, Joe Roganga mikrofon bilan "Jenorson yigitlaringni, men chechenman, yaramaslar. Men bu yerdagilarning eng xavflisiman. Hammangni yo'qotaman. Allohu akbar" deb baqirdi. "Это Чечня, ублюдки. Я иду за всеми. Я всех убью. Аллаху акбар." Agar bu Amerika tarixidagi eng dahshatli teraktning yilligi arafasida sodir bo'lmaganida hammasi yaxshi bo'lar edi. Albatta Chimayevning xayolida bunday narsa bo'lmagan, lekin juda kech bo'lgan edi. Chunki mahalliy muxlislar Chechenning gaplarini qayg'uli voqealar bilan bog'lashdi. Ijtimoiy tarmoqlarda g'azabli va haqoratomuz izohlar tarqala boshladi. Hamzatni AQSh va musulmonlarga nisbatan hurmatsizlikda ayblashdi. Shuningdek, ko'pchilik o'ylamasdan aytgan gaplari uchun amerikalik mashhur vatanparvarlardan biri Covingtonga Chechenni zudlik bilan jazolashni taklif qildi. Agar uning kuchi yetishga ishonchi komil bo'lsa, endi haqiqatdan ham Colby Chimayev bilan jang qiladi. Ilgari Covington uni qo'pol loyiha deb hisoblagan va unga e'tibor bermagan. Biroq Chimayevning so'nggi g'alabalari Covingtonning fikrini o'zgartirgan bo'lishi mumkin. Sport nuqtai nazardan qaraganda juda ham qiziqarli o'tadi. Chechenning yorqin zarba berish texnikasi amerikalikning oktagondagi mahoratli kurashni tomosha qilishga arziydigan qiladi. Jang atrofidagi shov-shuv aql bovar qilmas darajada ko'tarilmoqda. Dunyodagi og'ir siyosiy vaziyat ham Chimayev va Covington o'rtasidagi kurashga faqat olov qo'shadi. Yigitlarning o'zlari ham zo'r trash talk tashkil qilishlari mumkin. Chunki Hamzat ochiqchasiga gapiradi. Colby esa ajoyib hazillar qila oladigan birinchi darajali suhbatdosh bo'la oladi. Dana White'ga keladigan bo'lsak, uning tashkiloti qanchalik ko'p pul to'lashini hisobga oladi hamda bu jangga qarshi bo'lmaydi. Endi faqatgina barcha tomonlarning kelishuvini kutish qoldi. Do'stlar, katta ehtimol bilan Paulo Costa emas, Hamza Chimayev Colby Covington bilan jang qilishi mumkin. Colby tugamas kardioga va parterdagi kuchli tajribaga ega. Hamza Chimayev esa stoyka va barchasida kuchli. Lekin oldindan bir nima deyish qiyin. Bitta aniq zarba va eng zo'ri ham qulab qolishi mumkin. Ma'lumot uchun Hamza Chimayev hozirda Rossiyada bo'lib turibdi. Chimayev Kevin Hollandni ishonchli mag'lub etganidan so'ng, shu yil oxirigacha bir yoki ikki jang o'tkazishni va'da bergan edi. Ko'ramiz, voqealar rivoji qanday tugar ekan. Odatda UFC jangchilarining jangini 1-2 oy oldin tasdiqlashar edi. Dekabrga 1 yoki 2 oy vaqt qolmoqda, lekin Hamzat haligacha jim. Shu 1-2 hafta ichida Hamza Chimayev haqida yangilik yo'q, lekin aniq ma'lumot Hamza Chimayev hozirda Grozniyda bo'lib turibdi. Video haqida fikrlaringiz bo'lsa, pastda kommentariyada yozib qo'ying. Bilasiz, barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Har bir bildirilgan fikrlar e'tibordan chetda qolmaydi. Barchaga xayr.